Turmushga chiqdikmi, tamom, bahonamiz bitta: man ulgurmayapman, manda shunaqa ishim ko'pki, man bitta o'zimga qarolmayapman. Bular hammasi bahona. Agar siz prioritetni o'zingizga qo'yishni bilsangiz, aytsangizki, так, okey, 5 minut vaqt, 10 minut vaqt o'zimga ertalab, ishoning, sizni uyingizdan qaynonangiz sochingizni yulib chiqarmaydi ko'chaga. Siz 10 minut da vaqtingiz bor, 15 minut o'zingizga bag'ishlashingiz mumkinku. Mana o'shanda energiya olasiz, qizlar. Energiyaning asosi ertalabki ritualdan boshlanadi, ya'ni ertalab o'zingizga oro berishdan, toza sochingizni укладка qilishingizdan, yuzingizga ozgina atir-upa sepib, ya'ni o'sha make-up qilishingizdan, turmush o'rtog'ingizni chiroyli bo'lib kutib olishdan, tabassum qilishdan boshlanadi. A biz nima qilamiz? Xo'mraymiz, bizga yoqmayapti, ana u yerda qaynonaning tumshug'i ham yoqmayapti, qaynotaning ortiqcha bitta gapi ham yoqmayapti. И biz nima qilamiz? Biz xo'mrayganimiz sari, bizga hech narsa yoqmagani sari, tabiiyki, erimizga bizga nimadir yoqmayotganini ko'rib qo'ysin degan ma'noda o'zimizni tutamiz. A erkak nima qiladi shunaqa paytda? Xursand bo'ladimi yo nima qiladi? Boshida mayli, ko'nglingizni olishni boshlaydi, bora bora bor e deydi, bilganingni qilmaysanmi? Va mana shu yerda aytib o'tmoqchiman, yetuk ayol hech qachon shunchaki arazlab olib onasini uyiga ketib qolmaydi. Yetuk ayol joyida masalani hal qiladi.